Diqqat aholiga ogohlantirish. Tezkor xabar. Bugun ko'plab hududlarda yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. Ma'lumotdan to'liq xabardor bo'lish uchun videosiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Be'tibor bo'lmang. Ushbu ma'lumot barcha fuqarolarimizga yetib borsin. Bugun kunduz kuni O'zbekiston bo'yicha ba'zi joylarda biroz yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Farg'ona vodiysi viloyatlarida kechki tomon ba'zi joylarida biroz yomg'ir yog'adi. Qoraqalpog'iston Respublikasida Xorazm, Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol 7-12 m/s tezlikda esadi. Shimolda va cho'l hududlarida 15-20 m/s kuchayishi mumkin. Ayrim joylarda chang to'zonlar kuzatilishi mumkin. Havo harorati 20-25 gradus bo'ladi. Poytaxtimizda kunning ikkinchi yarmida biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Shamol 5-10 m/s tezlikda esadi. Havo harorati 20-22 gradus bo'ladi. Tog'li hududlarning ba'zi joylarida yomg'ir yog'adi va momaqaldiroqlar bo'lishi mumkin.